Assalomu alaykum, sizlar degan ajoyib kanal tomosha qilyapsiz, sizlar bilan hamdo'stlik. Yana Ahmadjon, mana bugun sizlarga 70 ta deyapti kaptalarimiz, yarim bog'ni chiqaryapmiz. Hozir bu yerda sizaklari ko'rinmadi, lekin sizaklari ham bor edi. Ancha muchasini omad videoga, lekin общий 70 ta bor edi. Ko'rasizlar, gaplashasizlar, yoqsa olasizlar. Qo'shtiq, nasa chubi maymun edi, nasa chubi kimdir maymun edi, anjonlar ko'proq maymun edi. Shunaqa, yakka suv hammasidan bor. Lekin o'ta chiroyli, kuchli kaptarlarini, jumalari ham bor ekan oralarida. Galadan chiqib o'ynayotgan, ular uchirib olib kelgan menimcha, adashmasam, uzun so'ramayman to'g'risi. Osha galadan chiqib o'ynayotganlari ham bor, hozir o'zim to'g'risi ajrata olmayapman dedi. Qizil hakkalar ham xuddi shunaqa galadan chiqib oradan chiqib uradiganlari bor dedi. Endi buncha kaptar ichida menimcha hammasini uchirgan bo'ladi, vaqt qoldi. Adreslar Andijon biz bosgan payturda. Ekranning nomri 6643 da telegramlari bor ishlayapti. Narigisidek 9191 da telegram ishlamayapti lekin.